O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov saharda yoki yarim tunda majlislar o'tkazishni to'xtatish va yig'ilishga aloqador bo'lmagan fermer hamda tadbirkorlarni chaqirmaslik haqida topshiriq berdi. Gazeta o'zining yozishicha, nashriyotga kelib tushgan hujjatda davlat organlari va idoralar rahbarlariga, jumladan mahalliy hokimiyatlarga aniq ish reglamentini ishlab chiqish bo'yicha topshiriq ko'rsatilgan. Hujjatga ko'ra, mahalliy hokimiyat organlariga qonunlar, farmon va qarorlar hamda boshqa me'yoriy huquqiy hujjatlar o'rganilishini tashkil etish topshirilgan. Shuningdek, yig'ilishlarni keskin kamaytirish va grafik reja asosida haftasiga kamida 2-3tadan ko'p o'tkazilishiga yo'l qo'ymaslik talab qilingan. Bosh vazir topshirig'iga ko'ra, majlislar vaqti ham belgilab qo'yilgan. Endi respublika darajasida 2 soatdan viloyat, shahar va tumanlar darajasidagi majlislar 1-1,5 soatdan oshirilmasligi mumkin. Yana muhim jihati, kunning noqulay paytlarida, ya'ni tong saharlab yoki yarim kechada yig'ilishlar o'tkazishni qat'iyan cheklash haqida aytilgan. Bundan tashqari, yig'ilishga bevosita aloqasi bo'lmagan korxonalar, idoralar va jamoat tashkilotlarining rahbar va xodimlarini, fermer va tadbirkorlarni umuman taklif etmaslik ko'rsatilgan. Qiziq tomoni, so'zga chiquvchilarga aniq vaqt reglamenti ham ko'rsatilgan. Endi so'zga chiqqanlar yetkazmoqchi bo'lgan fikrlarini 6-7 daqiqada bildirishi kerak. Biroq bu tartib majlisni chaqiruvchi hokim va rahbarlarga ham tegishlimi yoki rahbar so'z bergan shaxsgami, aniqlik kiritilmagan. Bosh vazir qog'ozbozlikka barham berishga ham bel bog'lagan. Mahalliy hokimlardan hech kimga keragi bo'lmagan ma'lumotlar va hisobotlarni talab qilish amaliyotiga qat'iyan barham berish topshirig'i berilgan. O'zbekistonda rahbar va hokimlar tomonidan bemavrid hamda uzundan uzoq majlislar o'tkazish so'nggi yillarda an'anaga aylangan. Bunday yig'ilishlarda rahbar tomonidan qo'l ostidagilarning kaltaklanishi yoki haqorat qilinishiga oid ko'plab audio va video tasvirlar internetga chiqib ketgan. Davlat idoralarida bemavrid majlislardan tashqari ishchi xizmatchilarning me'yordan ortiq ishlashga majbur bo'lishi ham keng yoyilgan. Mirziyoyev hokimiyatga kelgach, O'zbekistonda davlat ishchilari uchun 2 yil favqulodda holat e'lon qilgandi. Prezident bu vaqtning ichida dam olishsiz ishlash kerakligini urg'ulagan.